Shimol-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan sana munosabati bilan tashkil etilgan tantanali tadbirda ko'p yillik mehnat va xizmat tajribasiga ega bo'lgan harbiy pensionerlar sharaflandi. Mamlakatimizda ming yillar davomida saqlanib kelayotgan ustoz-shogird an'anasi armiyamizda ham o'z o'rni va nufuziga ega ekanligi ta'kidlandi. Hayot yo'limizni tafakkur gulshani bilan yoritayotgan mehridaryo ustozlar sharafiga dasturxon yozildi. Bir guruh pensiyadagi va hozirgi vaqtda safda bo'lgan harbiy xizmatchilar hamda umumta'lim maktab o'qituvchilari, shuningdek Nukus garnizon ma'naviyat va ma'rifat markazi qoshidagi fan to'garak harbiy xizmatchilarining farzandlariga tarbiya berib kelayotgan ustozlar mudofa vaziri hamda harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligining buyrug'iga muvofiq mudofa vazirligi faxriysi namunali xizmati uchun va malakali ustoz ko'krak nishonlari, faxriy yorliqlar hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mana biz ma'naviyat ma'rifat markazimizni o'tgan yili 13 yanvar kuni ochdik. Mana eski qala qanchalarni holatda edi. Hozirgi kunda umuman okrugimiz uchun, oilalar uchun, farzandlar uchun juda katta ilm maskaniga aylandi. Hozirgi kunda 300 dan oshiq bolalarimiz mana shu yerda bilim olyapti, malakasini oshiryapti. Ustozlarimizga katta rahmat desak-a. Ashad va muhabbat Bekbayevna. Bir guruh harbiy xizmatchilariga navbatdagi harbiy unvonlar topshirildi. Nukus garnizoni harbiy orkestri hamda umidli xonandalar ishtirokidagi bayramona konsert dasturi tantanaga o'zgacha fayz bag'ishladi. Bugun 1-oktyabr mamlakatimizda umum xalq bayrami ustozlar va murabbiylar kunlari keng nishonlanmoqda. Bayram munosabati bilan menga mudofaa vaziri tomonidan malakali ustoz ko'krak nishoni bugun menga topshirildi. Bundan men juda xursandman. Qoraqalog'iston Respublikasida barcha maktabgacha umum ta'lim maktablarida, oliy o'quv yurtlarida, barcha tadbirlarda biz yoshlarimizni vatanparvar ruhda tarbiyalashda to'g'ri yo'lga solishda o'z kuch qudratimizni ayamay kelmoqdamiz. Mening xizmat faoliyatim O'zbekiston Respublikasi mustaqillik davrlarida to'g'ri kelgan 26 yil kalendar hisobida men xizmat qilganman. Serrantlar tayyorlash maktabida qovoqchilik va taktikasi mashg'ulotidan minglagan shogirdlar tayyorlab, hozirgi davrda o'sha o'zim tayyorlagan serrantlarim dunyo miqyosida umum armiya o'yinlarida ilg'orlikni qo'ldan bermayotgan kelayotganlar bizni juda quvontiradi. Undan biz faxrlanamiz o'zi. Barcha ustoz va murabbiylarimizni bugungi umum xalq bayram ustoz va murabbiylar kuni bilan chin dildan hammani tabriklayman. Hammasiga sog'-salomatlik birinchi navbatda. Uzoq umr, oilalarda baxt-saodat va yoshlarimizni tarbiyalashda kuch-quvvat va g'ayrat, salomatlik tilayman hammasiga.